Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Assalomu alaykum Zo'r TV kanali muxlislari. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'at xursandmiz. Zo'r TV kanalida yana bir bora siz xonadoningiz mehmoni bo'layotgan ajoyib ko'rsatuv oshxona qirollari. Har ko'rsatuvimizda ajoyib oshpazlar, yoshlarimiz chiqib o'zlarining san'atlarini ko'rsatib va ularning taomlaridan bahramand bo'lib ularga baho beramiz. Shu paytgacha hali oshpazlar yomon taom tayinlagani yo'q. Hammasi oliy darajada, juda chiroyli, sifatli, fayzli hamda mazali. Hurmatli azizlar, dekabr oyi ham boshlandi. 2023 yilim bir pasta ho-sho-shu deganda o'tib ketib qoldi. Yoshligimizda yetardi, yar 40 yoshli odamlarni ko'rsak, maktabda o'qigan paytimiz, "Voy, mana amakini qaraylar, voy, mana kishini qaraylar" deb vohma qilardik. O'zimizda mana shu yoshdan o'tib, endi aytishadiki, endi 40 yoshdan hayot tez o'tib ketib qoladi deydi. Bu haqiqatan to'g'ri gap ekan. 40 yoshdagi hayot juda ham tez o'tar ekan, lekin o'tayotgan hayotimiz hammasi fayzli, barakali, unumli, chiroyli hayot bo'laversin. Orqada qolgan hayotni eslamaymiz, faqat oldinga intilamiz va oldinga intilib chiroyli niyatda qilamiz. Alloh yurtimiz tinch qilsin, tanjonimiz sog' qilsin, oilamiz hamma tinch bo'lsin, yurt boshimizning umrlari uzoq bo'lsin. Hammangiz sog'-salomat bo'linglar. Ana shunday chiroyli kunlarda ko'rishtiramiz. Yangi yilga mana ozgina sanoqli kunlar qoldi. 2023 yilni o'tkazib, keyin 2024 yilni kutib olamiz. Endi muchal bo'yicha hozir mening esimda yo'q, 2024 yil nima yil bo'lar ekan, bilmaysizlar xabaringiz yo'qmi? Kimdan xabari bormi operatorlarimizdan? 2023 yil hammamiz uchun chiroyli, fayzli, barakali yil bo'ldi. Men juda ko'p internet tarmog'ida kuzataman. Bizga kelayotgan sayyohlar, Fransiya, Italiya, Ispaniya, Germaniya, xullas Amerika hamma yerdan kelayotgan turistlar, birinchidan o'rtalar, O'zbekiston turizm juda ham rivojlanib ketdi, ko'z tegmasin. Juda ham ko'p turistlar kelyapti, hattoki mehmonxonalar yetmay qolyapti. Ana shu kelayotgan sayyohlarimizning hammasi bizning taomlarimizdan bahramand bo'lib, shunaqa mazza qilishyaptiki, hattoki nima deydi, O'zbekiston shunaqa shirin taom joy ekan deb tan olib ketyapti. Haqiqatan ham rivojlanishimiz zo'r, bizning O'zbekistonimiz taomlari undan ham zo'r, oshpazlarimiz undan ham zo'r. Sababiki, bizning oshpazlarimiz har bir davlatni, har bir millatni taomini juda chiroyli tarzda maromiga yetkazib tayyorlab beradi. Bizning O'zbekistonimizda Toshkent shahrida Simma degan restoran bor. Ana shu Simma restoranini ajoyib bir kelishgan yigiti ko'rib turibsiz, mana o'ta jiddiy, juda bir yaxshi yigit, aqlli, odobli, ko'zlar yontiradigan Bahodirjon keldilar. Bahodirjon xush kelibdilar. Yaxshi bo'ling. Xush bo'ling. Salomat bo'ling. Bahodirjon, necha yildan buni oshpazlik qilasiz ukam? 4 yil bo'ldi. 4 yil bo'ldi. Qarang, 4 yil ichida ancha-muncha narsa o'rgandingizmi? Albatta. Unga o'qidingizmi yoki qanaqa oshpazligi yoki hali ruschasi aytgan samouchka bo'ldimi? Boshlanishda albatta samouchka bo'ldi. Men Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida ishladim. Qancha ishladingiz? Necha yil? 3 yil. Restoranda. Restoranda. Mani направлением o'zi yevropeyskiy kuxni. Men oxirida italyanskiy kuxnada qoldim. Pizza bo'yicha. Siz hozir ko'rinishlaringizdan, gap so'zlaringizdan ham, talaffuzingizdan ham yevropeyskiy o'xshab turibsiz o'zi. Ruscha aralashtirib gapirganingizdan bilinib turibdi. O'qidingizmi oshpazlik o'qimadingizmi hech qayerda? O'qish niyatim bor, lekin hali o'qimadim. Niyatingiz bor, lekin o'qimadingiz, faqat o'rgandingiz. Albatta. Asosan ko'pincha Sankt-Peterburgdagi oshpazlardan o'rgangansiz, menimcha, to'g'rimi? Ancha-muncha ijod qilib o'rganib. Necha yoshdasiz hozir? 23. Voy, o'ynarib ketdik asaridan Ardasherov. Endi hali nonquron, eng zo'r paytingiz. Uylanmagansiz? Yo'q, hali. Baraka topa. To'g'ri qilasan, nima qilasan, uylanib kelganim. G'am tash ortirib, g'am qussaga ne hojat, margo deydi-yu, lekin uylanish kerak. Albatta. 24-25. Mana shunday deb o'ylagan. 24-25. Mana hurmatli turmushga chiqmagan qizda, mana shu yigit Simma restoranida oddiy chiroyli oshpaz, uylanmagan yigit Simma restoraniga borib, Bahodir taomlardan bahramand bo'lamiz desangiz, ovqatini yeb keyin o'zingni yaxshi qizda bo'lsa, chiroq uylanib olasan. Albatta. Sog'. Bugun bizga nima taom tayyorlab berasan, Bahodirxon? Men sizga shukr aka, steak ribeye taomini tayyorlab beraman. Voy, men shunaqa yaxshi ko'raman steakni. Endi men steak bilasan, qaysi ani Mramorni go'shtdan qilinadi, shunaqasini yaxshi ko'raman. Bizda bor mramorni go'shtlar. Albatta bor. Toshkentda. Toshkentda topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi mramor. Albatta. Hozir Toshkentda yo'q narsani o'zi. Albatta. Yo'q narsani o'zi yo'q. Dengizda, okeanning tagida nima narsa borki, jami bor-da o'tda. Hamma narsa bor. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. 8 oydan boshlab 9 oyami, 10 oyami hammasidan bor. Mana bugun steak ribeye qilib berasan. Albatta. O'zi aslida bu steak ribeye qaysi davlatda taom bu? Yoki buni davlat millat anaqasi yo'qmi? Yo'q, albatta bor. Ispaniya taraflami? Albatta bor. Yevropa taraflami? Steak ribeye bizaga Amerikadan kirib kelgan. Buni atrubiga qaraydilar. Mana masalan, mana bu oddiy steak ribeye. Agar qovurg'asi molli qovurg'asi. Albatta. Agar bundan salgina yana suyagi chiqib turgan bo'lsa, buni nomini kovboy deydi. Kovboy steak. Shunaqa.
Amerika'da Texas şehrinde judayam yaxşı görüşadı bu steyk. Albatta. Ve bu steyk ribayını bugün ben sizge sabzavotla bilan garnir kılıp birge tortam. Juda chiroyli gap bo'lishi mumkin emas. Bu men aynan shu steak ribani mana shu yog'li joylarni yaxshi ko'raman. Go'shtdan ozgina yog' bo'lsa, maza ham kiradi. Ana quru steaklar bo'ladi, quru. Bilmadim, ular quru go'sht hech men hazm qila olmayman, lekin bugun sen menga buni qanaqa pishirib berasan? Pishirishi ham bir 2-3 xil xili bor-a, misol uchun. Bir xilda go'shtlarni pishirganda keskan ichi qizil qon ko'rinib turadi. Shu men bilmadim. Men to'g'risini aytsam, bu narsa prosta afsona. Halol kesilgan, halol soyilgan molning go'shtida qon qolmaydi. Bu ichidagi, bu o'sha paytda pishganda medium prожарка bo'ladi. Kesilganda u ichida go'shti soki o'zini. Oqsillari bilan, hammasi bilan birga o'sha chiqayotgan soki. Oshpazdan tilida aytganda medium prожарка bo'ladi, to'g'rimi? Shunday. Medium. U necha daqiqa atrofida pishiriladi? Medium prожарка. Go'shtni vazniga qaraydi. Masalan, mana bizlarning steykimiz 300 gram bo'lsa, har bitta gramiga 1 daqiqadan. 1 daqiqadan. Shunday. Demek bir 3 dakika, 4 dakika tovada pişirib olamiz. Shu ichi pishadi shu. Keyin duxovkaga qo'ysam yoki? Keyin duxovkada ozroq tayyorlasak ham bo'ladi. Duxovkada necha minut turadi? Duxovkada 5-6 minut. 5-6 minut. Keyin prosta go'shtimiz ozroq dam oladi. Dam olgandan keyin go'shtni ichidagi harorati ravnomerno hamma yorg'iga yoyiladi. Keyin tayyor bo'ladi go'shtimiz. Yumshoq, yeyishli bo'ladi, maza bo'ladi. Albatta. Bu ish menga shunaqa go'sht qilib berganki, menga bugun shunaqa go'sht qilib berganki, rib, steak ribayni. Men hayotimda bunaqasini yemagan bo'lay. Albatta. Ey mayati, mana shu yigit Bahodirxon steak ribani ustasi ekan deb qo'y. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi, juda chiroyli, baraka top. O'ylaymanki, xudo xohlasa bugun mazza qilib mana shu bittasini o'zim yeyman. Albatta. Men choy ichmasdan kiyaman. Hali qonim ochish narsa ekanmi? Bahodir, sen bilan hali ko'p suhbat quramiz. Juda bir ko'zing yonadigan bo'lay ekansan. Rahmat. O'zingga ham, ko'zingga ham xushvar bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, ana endi bu tomonga o'tamiz, hurmatli o'rtoqlar. Bizni chaptoq qizil oshxonamizda Qorabay yigiti tashrif buyurdi. Juda bir Qorabay, o'zi ham perchatkasi ham qora, kiyimi ham qora, shapkasi ham qora, ichi ham qora emas, ichi oq, ko'ngli oq. Rizamat. Nima edi ismi? Rizabek desangiz. Rizabek. Go'patda ismini chiqib qolsa, so'rab turaman otingiz. Rizabek. Qiyin ismli odam, juda bir ajoyib ismi bor ekan. Xo'p, Rizabek ukamiz bizni Toshkent shahri Yunusobod tumanida Ayli restorandan tashrif buyurdi. Bizga bugun sonlaring yaxshimi, tuzmisan, yaxshi kelding? Yaxshi, rahmat. Tinchmisan? Ishda yaxshimi, uyda tinchman bo'lsa, nima gapda endi? Rizabek. Yaxshimi? Yo, nima gap deb so'rayman. Rizabek. Nima gap deb so'rayman sendan? Tinchlik? A shunday tinchlikda, shunaqa qarab tursin. Yo, nima gap deganiz? Yo, men aytadim, o'rtaq, qaraysan, tuzmisan, nima gap dedi-yu? To'g'rimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Endi oshnoqlar bilan ko'rishganingda, bizga qaraysan, tuzmisan, nima gap dedi-yu? Shu nima deyiladi? Tinchlik, yaxshi yurim, sekin-sekin deyiladi, to'g'rimi? To'g'rimi? Xo'p, bugun sen juda chiroyli tarzda tashrif berdin. Necha yoshdasan, Rizabek? 22 yosh. 22 yosh. Qara, Bahodir bilan 1 yoshdan farq qilasan, ham uylanmagansan. Uylanganman. Mashalloh, tabarakalloh. Bitta farzandim ham bu. O'g'ilmi, qizmi? O'g'il. Iya, mana endi. Oti nima? Alixan. Voy, ja, ja. Aliya restoranini Rizamat o'g'li Alixan. Alixan. U necha 1 yosh bo'ldimi, qancha? 1 yoshi 1 oylik bo'ldi. Iya, necha yoshda uylangansan? 20 yoshdan deymi? Voy, mana des. Qalay endi hayot? Yaxshi. Yaxshi endi, bola chaqa. Mana uylanib qo'yd, Bahodir ko'rdim. Qara, ey sen turishing, jiddiy seriyozmi? O'ta jiddiy turarkansiz lekin gapi. Hali hali o'tbetga hali armiyada bosh rahbar kirib kelsa, general pokon, smina turishadi, xuddi shunaqa tursan. Mash turish bo'lsin. Qo'shaqar baxtli bo'lgan. Mana desin, kelin ko'ryapti hozir menimcha. Ha, kuzatib turibdi. Kuzatib turibdi. Ismlari nima kelinni? Sevinch Bonu. Yo'q, bura ikkita seriyami? Sevinch va Bonu. Ana shu Sevinch Bonu bilan qo'shaqariga. Mana shunaqa ajoyib eringiz bor ekan, turmush o'rtog'i Sevinch Bonu. Uyda ham rosa ovqatda qilsa, uyda umuman ovqat qilmaydimi kelin? Dangasam hech narsa qilmaydi. Yo'q. Ish qiladimi uyda? Ish qiladi, ha. Ovqat qiladimi-da? Dam olish kunlarida men qilaman. Ha, qo'shaqari o'zi qalay qo'li kelin. Yaxshi qo'li. Ja endi manchalik emasdi, endi bo'ladi. Chidasa bo'ladi. Ya, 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 ya. San xotin yomalab qo'ydi, sezmagan holatda hozir ko'rdingmi hozir? Yo'q, yo'q. Ha. O'zi yaxshi ko'rsam xotinni? Ha, yaxshi ko'raman. Ha? Qanaqa o'zing top uylanganmisan, uydilar topishganmi? O'zim top uylanganman. O'zing top. Ha. Qayerda tanishgansan kelin bilan? Karantinda tanishganman. Voy, baladis.
Ara karantinde koronavirüs bo'lib tanishganmiz edi. Yo'q, yo'q. Qanaqa tanishib qo'ygansan? Qatta qarab, tedbirchi qanaqa nima bu? Nima bo'lgan? Qatta ko'cha, qaysi ko'cha tomonlarda? Endi ochiq aytganda, mani qarin bo'ldi, aldama bo'ldi. Ochiq aytdi, ochiq aytdi. Qarindoshim uzoqroq. A, qarindoshingmi? Biz karantin vaqtida ularni uyga olib, oilaviy yig'ilgan vaqtimizda shu ma o'zim power bo'lgan uchun shu bor o'sha karantinda o'sha xotinning uyida qolib o'sha yerda yashagansiz. Yo'q, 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 xotinim uyida yashamaganman. O'sha yerda qolib, qatta yashagan. Mani qaynotam dadamni amakivachchasida. Birga yig'ilganmiz karantin vaqtida. Shunda men Toshkentdan borgan vaqtlarim edi, shashlik pishirganman-da, polni o'tdi. Hamma oilaviy o'tirib shashlik pishirganman. Sevinchboni ko'mir yoqqan, olov yoqqan. Ha, ko'mir yoqib turgan shu. Qarindoshlar jiyan bo'ladi endi. Muhabbat o'sha yerdan. Yo, ko'mir yoqqan, olov yoqqan jiyan bo'ladi de. To'g'rimi? Jiyan bo'ladi senga. Shunaqa jiyan. Ha, shunaqa jiyan bo'ladi. Olov yoqqan u. Qaragansan, ko'zing tushgan. O'sha yerda sevgi muhabbat boshlangan shashlikdan. O'sha paytda nima shashlik qo'y, qiyma shashlikmidi, jaz shashlikmidi, yo'g'ar shashlikmidi? Jaz ham, qiyma ikkalasidan ham. Yo, qaysi birini pishirayotganingda mehring tushib qolgan unga. Pasuda yuvayotgan vaqtda mehrim tushib qolgan uni. Yeb bo'lganimizdan keyin pasudani yuvdim. Idishtovni yuvayotgan paytda unga mehring tushgan. Mana shu idishtovni yuvayotgan vaqtda mehrim tushib qolgan. Qarshini qatida ko'rishgansizlar. Nimani qatida? Qarshilayman deyman. Koson, koson dedim. A koson dedim. Koson qarshiga kiradimi? Yo'q, qarshidan keyin kosonda. Tumanga koson. Qashqadaryo viloyatiga kiradimi? A men shuni so'rayapman-da senga. Men qarshini qatida tanishgansan deganingizga aytaman. Yo'q, tanishgansan deyotgani o'sha qarshida, o'sha qaysi paytda idish tovi yuvotgan paytda uni mehring tushib qolgan. Shunaqa. To'g'rimi? Shashlik qilib bo'lib. Ha, shunaqa yeb bo'lganmiz. Nima idish yuvotdi? Taninkami, laganmi, qozonmi nima yuvotdi? Six yuvotdi. Ana, mana mana eng gapni indallos mana shu paytda sani mehring tushgan sixga. Shunaqa shunaqa. Boshqa keyin nima bo'ldi? Sixib yotganda o'sha sixdan keyin mehri tushib qolgan keyin nima bo'ldi? Bugun ovqat qilmaymiz shekilli bugun buni bugun muhabbat topamiz hozir. Nima bo'lgan nima qo'yganini. Manga qara hozir biz yor-yor ko'rsatib o'tib ketib qolamiz hozir. Yo'q, yana Soch Sharif ko'rsatib bo'lardi, kelin kuyov shu. Qana sizga birinchi stol tatib turing deydi-yu. Bugun nima taom tayyorlab berasan, keyingi bir pasda gaplashamiz. Nima taom qilasan? Bugun shukr aka sizga man o'zimni ideyamdan kelib chiqqan holda fistashkali lavash tayyorlab bermoqchiman. Duxovkada pishadi. Buni o'zing o'ylagansan. O'zim o'ylab topganman. Nima mahsulotlar bo'ldi? Shuni tanishtirib o't endi. O'zim tayyorlagan farsh. Farsh, aha. Dumba yog'i, pomidor kerak bo'ladi. Sir kerak bo'ladi, keyin fistashkamiz kerak bo'ladi. Xo'p. Ma'mula nima bu? Sezar saltimizga ketayotgan masalliqlar. Masal. Bu hali chiqata qilinmagan. Yo'q, yo'q, hali qilinmagan bu. Umuman yo'q. Bugun tuzni ko'ramiz. Xotinim bilan birgalikda o'ylab topganman buni. Aladi, sen juda ham yaxshi ko'rasan xotining. Bitta aytib qo'y, Sevinchboni seni yaxshi ko'raman deb qo'y. Sevinchboni seni yaxshi ko'raman. Ma'lum qara. Ma'lum qaraylik. Sen hozir operatorga ketdingmi, kameraga ketdingmi? Kameraga. Ha, men chunki operatorga qarab shunga gapiraman, bo'linma. Mana des. Taqdirjat. Taqdirjat. Xo'p, hurmatli azizlar. Bugun juda bir chiroyli ajoyib taom bo'ladi. Mana Bahodirxon hali ham juda jiddiy turibdi. Jiddiy tayyorgarlik ko'ryapti. Bugun steak ribay qilib beradi. Bizni Rizabek, ya'ni Sevinch Bonuning eri yengichi lavash, fistashkali. Fistashkali lavashni tayyorlab beradi. Demak, boshladik. Landilandi, o'yinimiz boshlandi. Thank you.
san atdan gulga makon tokinim az taslab butsa shamol indama indama Hurmatlazlar, iş jarayı mənə cüda çıralı təzi otu varmadı. Qaz mənə Bahadır steklənim, mənimçə marinovat qıldı. Albattə. Nə bilə marinovat qıldın qaz mənə? Tuz, qara murç, qarçitsa, kiyin, sarımsoq. Sarımsoq. Şunday. Stek, avalan bor yaxşı pişiş üçün, stekni birinci nəmbətdə xona xararatı keçə qızdıra olışımız gerək. Xona xararatı. Xona xararatı keçə. Uşandə, tovadan keliyotgan issiqlik, hamma tomoniga tekis yoyiladi. Keyin o'shandan keyin ichi mehki bo'lib, yumshoq bo'lib pishadi. Sen qosma qaradim, saryoni eritding. Saryoda nima olivki yog'da qilmaysan? Olivki yog'da qilsa ham bo'ladi, lekin saryoqda ustidagi korochkasi yumshoq bo'lib pishadi, aromatli bo'lib. Baribir, na, saryoq baribir eng yaxshi yo'q. Olivki yetaragan. Mazasini o'tadi, ham o'zi ham zo'r bo'ladi. Albatta. Sen oshpazlikni qanaqa misol uchun qiziqib boshladingmi yoki o'zi uyingda bir oshpazlar bormi kimdir? Men birinchi Gordon Ramsay degan oshpaz bor, Amerika, Britaniyalik. U nomer adina dunyoda. Lekin shu odam bor, Gordon Ramsay bor, men Dubayga borganimda Gordon Ramsay restoraniga kirdim-da, endi o'zi yo'l shogirdlar, endi o'sha yerda. Lekin o'ziniki boshchi bo'ladi. Albatta. O'ziniki boshchi bo'ladi. Lekin Gordon Ramsay men juda ko'p kuzatib boraman-da, o'sha bola chaqasidan uyda qiladi-yu. Ham bir nimadir qilib tashlaydi, o'sha nimadir bo'lib ketadi-da bu. Qolishirindi. O'shani kuzatib, o'shani ko'ra xovos qilib. Albatta. Shunga boshladi. Necha yoshda bo'lgansan u paytda? 16-17 yoshimda. 16-17. Undan oldin kim bo'lmoqchi edi inson? Undan oldin kasb egasi bo'ladi, balonchi bo'lmoqchiman, balonchi bo'lmoqchiman deydi. Bu hamma bolalar qatori harbiy, kosmonavt. Kosmonavt. O'ylab, o'ylab. Keyin oxiri uchuvchi. Hali shu gapinga o'qituvchi so'radi-da bolalardan. Jamshid bilan turoningdan katta bo'lsang kim bo'lasan desa Ali Jamshiddan rizo eshitsam, Jamshiddan eshitdi. Ustoz tuman katta bo'lsam boy bo'laman debdi. Millioner bo'laman debdi. Pulim ko'p bo'ladi. Uylanaman, xotinimga tillo beraman, xotinimga brilliant olib beraman, xotinimga mashina olib beraman, xotinimga uchastka qurib beraman, xotinimni chet ellarga olib beraman desa, bu eri bormi? Joyda to'g'iz borgan ekan-da endi. Hali ham xovos kelib bola qarab, "Oh, bola. Jamshid bola, nimaga men bilan baravar tug'ilmagansan-a?" debdi. Yoki nimaga men san bilan baravar tug'ilmaganman? Nima sinfdoshing bo'lmaganman-a?" debdi. Niyating yet bolam, o'tir joyingga debdi. Ya tarixda bolaga Sardor Turoningni bolam, san katta bo'lsang kim bo'lasan desa, bola ham o'rnidan turdi. Bola ham endi ustoz debdi. Men o'zi kosmonavt bo'lmoqchi edim debdi, senga o'xshab. Unda o'ylab qarasan, kosmonavt nima degan ekan? Jamshid xotini bo'lamadimi oxiriga kelgan. Shuning uchun hali yosh edik. Orzu qilgan kasbga erishish ham qiyin bo'ladi. Gapati vaqt o'tgan, yosh o'tgandan keyin inson o'zini kasbini o'zgartira boshlaydi. Men ham misol yoshligimda yetardimki, kim bo'lasan desa shifokor bo'laman dedim-da. Sababi mani oilamda hamma shifokorlar oilasi. Rahmatli onamlar 45 yil ishlaganlar banitsada, Novomoskovskida 15 yil ko'rmasada. Doktor, xirurg bo'laman dedim. San'atni yoqtirib, san'atni yo'lda ketdi, mana biroz kam bo'lganimiz yo'q. Shuning uchun mana seni oshpaz bo'lib kam bo'yotgani yo'q. To'g'ri. To'g'rimi? Men ham sizni ijodingizni bolaligimdan kuzataman. Yo'q. To'g'risi. Ye, baraka. Qilasizmi? Ya qoyilman, qoyilman. Ana Mirzo teatridagi chiqishlaringiz Valijon Shamshiyev bilan. Xo'p, mana des. Ana. Ana hech kuzatasan mani sen ko'rasanmi hech kuzatasan? Albatta ko'raman sizni. Yoshligimdan kuzatib boraman sizni. Xotin temasi prikollaringizni ko'p kuzataman sizni. Yo'q. Sahnalarga ham ko'p prikol qilib qo'yasiz-ku. O'zi tema shu ayol kishi bilan qiziqarli edi o'zi. Mana hozir ham sen qiziqarli edi. Bersan qanaqa tanishganlaringni sig'yotganda o'zi shunaqa bo'ladi o'zi bu. Shunaqa, shunaqa. Er xotin gaplashib o'tirsa, xotin aytibdi, dadasi debdi. Turmush qurganimizga necha yil bo'libdi? 20 yil bo'ldi debdi.
Şimdi eri etipti, hatun etipti. 20 yıl aldın bizi sen bilen kanaka bahti adam yedik etipti. 20 yıl aldın bizi sen bilen kanaka bahti adam yedik. Hatunsa hatun etipti, adası. 20 yıl aldın siz üylenme geniydiniz o. Siz eri, benim sanki şunu eti yapmadı da hatun durmuş ahire. Sert keçi eti vardı. Sert keçi eti vardı. Aldır ağa, yetip geliyordu ya. Ha. Ne madem emakçılığınızı bulup duruyordun. Anemi kulmedin mi oysa, keç kulmedin. Ben aldır ağa külsene sen. Aldır ağa külsene sen, kadar durağı bulardı. Ben sen jiraf adı boylanma, boyu bana keyin gap yet varadım diye. Ha, ne mi bu attı biz işimiz? Hop kadar, hazır çabeyim. Salatımız tayyor ha, seyze. Salatımız tayyor. Salat tayyor. Bana bu da böyle steak ribeye zor pişuatı ortalığa. Vahşi ettilerden bulup. Dahşat burada. Kim ulanı pişiresen anlar. Kim bunu tuhafke koysan. Albatta. Tamam mı? Güzel çürüm. Ana. Oha. Bana. Rıza'nı ki. Ozu oylayıp topken lavaş bana. Pişti mi az kıymış? Kıyma pişti. Şimdi lavaş hamurge uğrayıp. Yani lavaş hamurumuzu kızartır olamız. Tuhafke koyup. Ha, tuhafke koyup. Bu içi de ne mi az? İçi de ne mi söylüyorsun bunun içi? Bunun içi de şu. Sır, pomidor, fistaşki. Vay vay vay. Bu anlam var ki bey. Sokular oku geçsin kareyim bunu. Hayalin başı cahaydın hazır. Hayalim siz getirebilir etken o katta böp durdu da olsun. Aynen kötü. Şu içindeki soklarını o kızmazdan durup sizge yeti hazırlayalım akşamında. Mazza koğuruşsuz şu. Rıza. Ben sana razı rızalı söyle bir etmem ben. İyi yaşlaktı bir şuna sen. Bana steak bana. Vay ne mi de bu attı bugün ay. Üstü tuhumun sürüledim. Hı az günü. Ha, rang beradi, qizadi, rang beradi. Hurmatli azizlar, bugun mana qaranglar, lavashi bir boshchi turi. Uy sharoitida qilsa ham bo'ladi. Tez pishadigan narsa. Tez pishadigan va oson. Gap yo'q, hozir tuzini ko'ramiz, keyin baho beramiz. Hali buni tuzini ko'rmasdan turib, nima deyish qiyin, lekin ish jarayoni zo'r. Steak ham bugun boshchi tarzi bo'ladi, steak ribeye. Steak. Men bugun hozir esimni chiqardi, boy sizlardan so'radim, hammadan bu yil munchali bo'yicha nima dedik? Buni munchali bo'yicha nima edi? Balık yili eken büyüyün bana, mücadele boyunca. Balık yili, benimce. O zaman balık en zor balığıydı. Yani, nükle etemek, herhalde eski çıkardı. Rıza, koymuyordur. Kolda balığı şu yaptı da, kol yapıyorum. Yani balık yili bugün için et olmadı. Kolda balığı, kışı balığı şu yaptı. Kışı balığı, kışı balığı. Ben aşında dururken eken balığı, kışı balığı. Koldan op giden. O da koysa balığı koru ortalığı. Ooo, katılayım lan kışı balığı. Power attan durmuş yani. Mane mücalim balık. O balık mı mücalim? Vay. 2000 yıl. O zaman yetti mi? Kana kadar bir suyluge su diye tını uvaltırıp sende kana kadar. Rahman. Bereket o. Cüde tını. Maneki ilan şükür ege. Yettim ben sana yettim. Demek de kaç zamanlarda ilanı hoşbat dedim. Maneki bilesen mi? Sizinki mi? Ne mi buluş mümkün maneki? Sizinki yendi. Tov. Koy kanı duhapkiye koy. Niye çim türe duhapkede? Uzak 10 minütte tayyor böyledi. 10 minütte? Yani azıcık. Kızar olsa böyledi lavaşımız. Lavaşlarımızda 10 minütte tayyor böyledi. Steak'e hazır duhapkiye koysa. Hadi niye çim pişirdiğin beni koşu sarıyordun? Tur yarım 5 minut. Sarıyor kanı mı sarıyor? Sarıyor. Aşırtta mı? Bana. Ben taşıyorum. Non butter yiyse böyledi mi gel? Yok şu da çilin yedim. Ha? Yok. Ne çünkü. Sarıyor bu. Sarıyor'da hazır razmarinam kurdum ku. Razmarin judayam tami chiqib ketganda, o'shaning uchun ham aromati chesnok bilan qo'shilib ko'ngliga zaynish mumkin. Lekin tuxumni sariyoda qovurib yesa mazali. To'g'ri. Voy, shunaqa mazza qilaman sariyoda qovurib yesa. Mana bu uyda har doim mana sariyoda. Tuxum qovuraysan? Albatta. Lekin tuxumni bitta ko'ringlar, sizlar qilmagansiz, menimcha ko'pchilik qilmagan shu ishni. Birinchi mana olivka va salata yuvadi. Piyozni qovurib turib, mayda qovurib, ustidan tuxum chaqib yuboradi. Piyozni ko'rish kerak, qizartirib, tillarang bo'ladi piyoz. Tuxumni ham qovurib, bitta olib yeyla, shunaqa maza bo'ladi. Hali ko'pchilik bilmaydi buni. Ajoyib. Piyozni qo'rgan tuxum. Endi mevalar bilan qovuramizmi? Albatta. Garnir. Garnirga. Juda chiroyli. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas.
sizler bana Rıza ülkemizde acayip antikvarını yani özü oylayıp takken lavaşı yani fistaşkali lavaş tayar buldu. Ana yani bunun tuzunu korup baha veriyoruz. Kanı bir keçmem geçe salatı in koyamam. Cezir salat. Ben cüde hem yaş koyamam Cezir salatı. Yani en sevimli salatlardan bir tes. Çünkü hani salat belgenin adını miydi? Iceberg. Iceberg. Şu iceberg yaş koyamam. Iceberg hani. Hani dedim hama harika kıla Cezir'im. Bismillah. Cezir salatı en kereleysi sos değil bu. Şükür ekim ama lavaşımızı kusunu indi yiyip görüp bakıp verasız. Sıkını. Lekin her münakı lavaşı yiyemedik. Bu birinci bar. Lekin arada lavaş center açıp şuna lavaş kısayım. Zor buladı, zor getirdi. Kuda olasa niyetimiz bu geleceğe de. Şöyle açıp. Zor. Yapıyor. Mani ye, mani ye de tuttu duysa karıştın. Sırlayım orası, götüp durası. Yani fıstaş gele. Steakimiz bu kaldı mı? Tayyor, başı tayyor. Hakikaten zor. Bir boşça bırak ya. O steak yiyip kuramsın. Ha, keçi mayonezle bir neydi? Steak yiyip biraz mı? Esimden aç keçi koptu da. Hayvanın katta. Tez yiyip de çekenizde süpiten kurulmaya kaldın değil mi? Zor. Salat. Hem de kıymalı lavaş, şu fıstaşkarı lavaş, cüde bir çıralı. Ve cüde şirin terleken. Yapsız bir oluşu mümkün olmaz. Ani yani biz kıda alırsa, Bahadır Han'ın steak ribaları, steak ribayını tuzunu korup baha veririz. Hürmet azizler, Bahadır Han'ın bana steak ribayı göç tayar buldu. Hazımın tuzunu korup baha veririz. Benim cüde çıralı özü etkendi. Medium tarzda pişken bu işleri. Bana bir adı sarı adı bulup. Korup durganızdı. Soçluk hamma sokları cöyledim. Koy tahtı geç üstüge. Kes kam. Bir mazaklilik. Bunga sos pos kerak yo'q-a? Sos, buni o'zini soki. O'zini. Og'zingizda yerib ketadi. O'zini kesilishlar ham ma'lum bo'ldi. Bay. Steakni biz ishlaganda ham o'rgatishgan bitta harakat bilan kes deb. Chunki bitta harakat bilan kessangiz, keyin go'sht ezilib ketmaydi. Ham podachaga ham juda ham effektin ko'rinadi. Mana prожаркасi. Juda Jüdde acayip. Jüdde. Bunu en fakat merhamet. İşten başına ziyaremiydi benim bu steak. Elbette. Kanı bir korilikçi. Ortalar steak ribeye. Acayip tarzı kesilişler yem. Rıza? Razı mı? Razı mı? Korilikçi kanı. Bismillah. Garniner bilan ham tatib ko'ring. Men garniner ham kerak yo. Osh bo'lsin shukr aka. Haqiqatan juda mazali. Sariq qilganing yaxshi bo'ldi-da. Singib mazasi ham bir to'g'ri. Sochni. Yana ko'rib turganingizda mana qurib ketmagan. Qurib ketmagan, qurishgasi ham yumshoq. Ba'zi pichoq bilan anaqa bosganingizda ham qotmaydi. Mashinani kesib bersang? Xo'p bo'ladi. Kesib qo'ysang, men ko'rsatib undan yeyman. Madazlar, hakikaten kere tam cüde çırali tarzda mazali 5 baha koysa arz yedigen. Bahadır steakiyem, cüde dur soçni, rızanı, fistaşke lavaşiyem. Bir özgeçi tarzda lavaş buldu, bir boşçı tarzda kıymeli, bir boşçı tarzda. Kere oraygem, rahmet. Avalan bar rahmet Bahadır Han. Sağ bugün, salamat bugün. Yaşı göçengiyle kiyo bugün. Rahmet. Töylerine hizmet kirelik. Amedin versin. Sağ salamat buluşki mecbursan. Rıza Can,
sevinch bor bilan qo'shaqar baxtli bo'ling. Sog'salomat bo'ling. Bir chaqirsiz yana bir taomlardan bahramat bo'lamiz. Bo'l, xudo xolasa. Rahmat. Kelinglar rahmat. Salomat bo'ling. Hurmatli azizlar, vaqtingizdan ketkizib bizni ko'rganingizga ham rahmat. Ilohim ko'radigan ko'zingizga ko'z tegmasin. Eshitadigan quloqingizga ko'z tegmasin. Tinchlik tansiqatingizda bari butunlikda har doim diydor ko'rishish nasib ro'z aylasin. Salomat bo'lishga majbursizlar. Shukrullo Isroilov, Mustaqil O'zbekiston, Toshkent shahri. Ko'rishganda, ko'rishguncha.